O'quv yilining yakunlanishi nafaqat o'quvchilar uchun, o'qituvchilar uchun ham hayajonli, unutilmas onlar bo'lib qoladi. Bo'lmasa har yili bu holat takrorlanadi. Uchirma bo'lgan o'quvchilarning kechmishi va keyingi taqdiri ustozlari nigohida, kuzatuvida bo'ladi. Bolalarning yutug'idan ularning o'zlaridan ko'proq sevinishadi. Bilani o'qituvchi ham demayman, biri singil, biri uka, biri opa. Hammasi ashuli o'qituvchisi emasmikin deb o'ylab qoldingiz? Yo'q, shahar miqyosidagi bo'ladigan tadbirlarda ham o'qituvchilarimiz bilan jamoaviy qatnashib, o'sha yerda yaxshi o'zimizni ko'rsatib kelamiz. Hamisha o'quvchilarimizni mana ya'ni 1 yoshga ulg'ayib, uyiga maktablarni eslamon tamomlab, yakunlab uyiga kuzatayotganimizdan xursandmiz o'rtada. Lekin oldimizda mas'uliyat turibdi. Har bir o'qituvchiga bittada o'quvchi biriktirganmiz bilan o'sha o'quvchi bilan ham ota-onasi bilan ham ish olib borib, xudo xolasa oliy ta'limga kirishini ham erishamiz. Bizning maktabimiz o'quvchilari, o'qituvchilari turli xil shahar miqyosidagi, viloyat miqyosidagi tadbirlarda ishtirok etishlari va yaxshi natijaga erishib kelishlari. Masalan, juda ko'plab o'quvchilarimiz onlayn o'tkazilgan olimpiadalarda, tanlovlarda ishtirok etib, sertifikatlar egalari bo'lishdi. Sport musobaqalarida hatto xalqaro musobaqada 1-o'rinni olgan o'quvchilarimiz bo'ldi. Kompyuterni xonamiz bor, informatika xonamiz. Juda ko'p narsa o'rgandim. Oldindan kompyuterni yaxshi bilmasdim. Mana endi hozir ishchan hamma narsani o'rganib oldim. Kompyuterda mana elektron jurnallarda ishlashni o'rganib oldik. Agar o'qituvchi qolib ketsa, u keyinchalik o'quvchini o'rgata olmaydi. Bilasiz, men hozir juda ham hayajondaman, chunki 7 yil mobaynida o'qitib olib yurgan o'quvchilarim hozir bitiruvchi bo'lib, bu maktabda uchirma bo'lishadi. Bular ham xudo xolasa kelajakda oliy o'quv yurtlariga kirib, kelajakda yetuk komil insonlar bo'lishlarini talab qolaman. Boshlang'ichda fundament qancha yaxshi bo'lsa, mana yuqoriga chiqqanda ularning bilimlari shuncha yuqori bo'ladi. Mana nechta sinf o'qitgan bo'lsam, hali yomon gap eshitganim yo'q. Mana bolalarimiz pandemiyada matematikadan, olimpiadadan o'rinlarni olishdi. O'qituvchi har qanday o'quvchini tarbiyalay oladi. O'sha o'quvchini ham tarbiyalaydi, ham unga ilm, bilim beradi. Men shunaqa deb o'ylayman. Kollej bitirganman. O'rta maxsus edim. O'sha direktor oyamlarni turtkilar bilan, mana kollektivim, jamoani turki bilan har yil oliy o'quv yurtiga topshirib kirib va nihoyat 2020-yilda kirdim. Sirtqi bo'limiga boshlang'ich ta'lim yo'nalishi bo'yicha. Xullas, direktor oyamizdan men ikkinchi onamdakka ko'raman. Hasratimizni aytamiz, yordam beraylik. Hozir mana sirtqi bo'limda o'qiyap turibman, ham o'qib, ham ishlayapman. Sharoitlarni yaratib berdilar. Sana sinfingdagi bola, yo mana sinfimdagi bola deb g'ururlanamiz. Butun bizning maktabimizning bolasi. Maktabimizning nima ishimiz bo'lsa, hammamiz mana shu yerda birgalikda ishlashga harakat qilamiz. Ustoz shogird. Agar ustoz kuchli bo'lsa, bu shogirdiga ham o'tadi. Kattalar, jumladan ota-onalar va ustozlar bolalarning kamchiligu xatolarida hamda yutug'u muvaffaqiyatlarida qaysidir ma'noda hissadormiz. Shuning uchun ham o'qituvchi uchun eng og'ir istirob o'quvchisining noma'qul ishidan keladi. O'qituvchining eng ulug' kasbiy baxti esa shogirdining yutuqlaridan faxr tuyg'usi bilan bog'lanadi. Maktab bitirgandan keyin institutga topshirganman. Eng qiyin fanni tanlaganman, matematika, fizika faniga qiziqqanman. 3-chi imtihondan o'ta olmaganman. Ikkita buvim bo'lishgan, biz Namangan mentalitetida qiz bola maktabni bitirishi bilan turmushga uzatish an'anaga kirgan payt edi. Keyin onam o'zlari tushungan bo'lganlari uchun hamshiralik har doim oilada ham kerak bo'ladi deganlari uchun qo'bat asosida o'qishga kirib 12 yil hamshira bo'lib ishladim. Rahmatli amakim, u kishi ham ustoz edilar, bir kun kelib aytdilarki, qizim salomatlik darsi chiqibdi. Siz maktabda salomatlikdan dars bermaysizmi deb qoldilar. Yana o'sha maktabga bo'lgan mehrim jo'shib ketdi-da, maktablarga ishga bordim. Salomatlik darsi berishdi. Yanimga mana 2 yil bo'lyapti, bu yil 2-chi yil. Dastlab bu maktab jamoasiga moslasha olarmikanman, kirishib keta olarmikanman degan manda ozgina qo'rquv haydik borada. Lekin ustozimiz Nasibaxon Karimovaning yordamlari bilan xuddi o'zimni yaqin
kişilerim gibi kırışıp gittim. Hatta bir gün görmesem, sağınıp kalamam. Ayniqsa Nasiba xon oyani ko'maklari juda katta bo'ldi. U kishi hali yosh ekansiz, sizda iqtidoringiz bor, o'qishingiz davom ettiring deya menga ruhan yordam berdilar va shuning natijasida bu yil magistraturaga grant asosida o'qishga qabul qilindim. Ha, o'qishga kirishdan avval ozgina qo'rquv bor edi. Ham o'qish, ham ish qiynalib qolmasmikinman desam, ustozimiz biz sizga yordam beramiz, harakat qilavering dedilar. Mana yordamlar natijasida o'qishga qabul qilinib, hozirgi kunda ham o'qish, ham ish davom ettirib kelmoqdaman. Bizni qotib qolishga ham yo'l qo'ymanglarda, hamisha harakatda bo'lishga undab turadilar. Nasiba Ne'matovna haqida qancha gapirsak ham kamda. Men yosh o'qituvchi sifatida juda ko'p narsada o'rnak olaman. Oilada ayol sifatida bu ayoldan men oilaga mehribonlikni o'rganaman. Maktabda rahbar sifatida qat'iyatni, talabchanlikni o'rganaman. Mahalladosh sifatida, qo'ni-qo'shni sifatida yelkadosh bo'lishni o'rganaman. Ayolni sev, ayolga yol bor. Ming bir kecha ertaklaring ayt, alpomishlar tug'ib beradi. Ayolni sev, ostonasin o'p, qasr qurma, ko'nglini so'ra, balo kelsa turib beradi. Ayolni sev, o'laman degin, ish yaratgan Parvardigordan senga umr so'rab beradi. 50-o'rta maktab Namangandagi eng oldi o'quv dargohlaridan hisoblanadi. Agar ta'bir joiz bo'lsa, bizga bu haqda ko'rsatuv tayyorlashni viloyat ta'lim boshqarmasi tomonidan tavsiya etishdi. Shu bois ham o'qituvchilar jamoasi bilan suhbatlashib, fikr-mulohazalari bilan o'rtoqlashgimiz keldi. Bu ayolni birinchi inson sifatida o'ta hurmat qilaman. Bu ayol o'ziga yaxshi ko'rgan narsani hammaga ravo ko'radi. Doimiy ravishda gapam shitib turamanda. Mana shu usib qolmagan birotta gulagan so'lib qolsa, sizni rahmingiz kelmadimi shunga? Meni rahmim kelibdi shunga. Shunga suv quyib bo'shga qaramadingizmi? Men quyib qo'yaman deb o'zlari ham harakatga ketib qolarlarda. Mana shu gullarni ochilishida mana shunday darajada yetishda bu ayollar xizmati katta. Navoiy xonlik, Bobur xonlik tadbirlarimiz, oktyabr oyida o'qituvchilarning bayramlari, undan tashqari bilim sifati bo'yicha o'quvchilarimizni har turli tanlovlarda ishtiroki bo'yicha shahar miqyosida 50-chi maktabning o'rni beqiyos. Bu maktabda sog'lom jamoa, sog'lom muhit yaratilgan. Yaqindagina shu maktabni rus tili fani o'qituvchisi o'sha xalqaro miqyosdagi tanlovlarda g'olib bo'ldi. O'ziga yarasha sertifikatni qo'lga kiritdi. Shuningdek, ona tili adabiyoti o'qituvchilari respublika viloyat miqyosdagi ommaviy axborot vositalarida o'zlarini maqolalari bilan, she'riy to'plamlari bilan chiqib turishadi. Kuni kechagina biz 7 sinf o'quvchisini kitoblar taqdimotini o'tkazdik. Bu o'quvchi bilan ona tili adabiyoti o'qituvchilari alohida shug'ullanishgani uchun ham o'quvchi she'riyatga, adabiyotga qiziqishi beqiyos bo'ldi. O'zini mana shu kitobini chiqardi. Biz yozuvchilar uyushmasi bilan birgalikda buni ham juda katta tanlov qilib o'tkazdik maktabda. Aytmoqchimanki, maktab ustozlari bir yoqadan bosh chiqarib, o'zini o'rniga, o'zini hurmatiga ega bo'lib kelmoqda. Shu yoshga kirgan bo'lsam, shuncha tajribam bo'lishiga qaramasdan o'zimdan yosh bo'ladimi, katta ustozlar bo'ladimi, hech qachon so'rashdan, o'rganishdan hech qachon orlanmayman. Mani etagim ustoz sifatida tushadi. Oya, men sizga shogirdman, menga butun shu jarayondagi, shu kasbdagi, shu lavozimdagi sir asarlarni o'rgatsangiz, uyalmaydi, qo'rqmaydi. Shunday shogirdlar bor, o'zini aybini yashiradi. Bilmaganini tanigisi kelmaydi. O'zi tirashadi, lekin o'zi hech qayga chiqib bora olmaydi. Bu ayolda shunday bir xususiyat borki, tushunmadimi? Tezda ustoz, mash masalada nima deysiz? Har gal yig'ilishlarga borganimizda, haftada bir marta direktorlarda harakatdagi yig'ilishlar bo'lib turardi. Har safar albatta nimandir mendan oladi. Keyingi safar oya shu ishni qildim, juda yaxshi bo'ldi deb qilgan harakatiga o'zi ijobiy baho beradi. Endi to'g'ri, mana hamma narsani to'g'ri aytmasdorman. Hamma narsani ham juda ideal odamman bilaman deb aytolmayman. Lekin mana tajribam Nasibaxondan ko'proq bo'lganligi uchun juda qattiq suyangan.
Ahillik, inoqlik bor joyda rivojlanish bo'ladi. Bir-birini qo'llash orqali o'z ishlarida muvaffaqiyat sari yurishga erishadilar. Bu yerda ana shu an'anani sezdik. Men ilk bor maktabga kelganimda 1000 ham yetmagan o'quvchimiz bor edi. Hozir qariyb 1600 nafar o'quvchilar ta'lim tarbiya olib boryapti. Hozirgi yoshlar nihoyatda bilimli. Ba'zida ularning savolga javob ham topolmay qolaman. Keyin shu savolinga keyin javob beraman deymanda, kompyuterda deb internetdan yoki bo'lmasa mana narsa qanaqa edi deb turib, o'zimdan tajribaliroq ustozidan so'rab turib, keyin albatta javob berishga harakat qilaman. O'quvchilarni olimpiadalarda, bilimlar bellashuvida, yutuqqa erishishda iloji bo'yicha motivatsiya berishga harakat qilaman, ilhomlantirishga harakat qilaman. Mana o'quvchim Abdulazizxon 5-sinfga chiqqanda buni kitobini nashr ettirdik. Birinchi kitobim 2019-yilda chiqdi. Vatanni kuylayman nomli kitobim birinchi. Hozir sizlarga O'zbekiston haqida she'rimni o'qib bermoqchiman. Jahon ichra tengi yo'q. Guli bostonim menim. Beqiyos chiroyga boy, ajib O'zbekistonim. Musaffodir osmoni, har nafasi shifobaxsh, bunday yurtda yashamoq, biling do'stlar murodbaxsh. Bayrog'im mudom ko'kda, faxr etar elimga, madhiya tillarda, shukr so'zi tilimda, faxr etgum ona xalq, jondek aziz vatanga, to'kitanda bor mador, fido O'zbekistonga. Beshikdagi bolasi ham o'ziga bek, o'ziga xon, tog'da yurgan arsloni, o'zi sulton, o'zi xoqon. Sharifjonov Baxtiyorjon hozir 10-sinfda tahsil oladi. Yoshligidan bu bola 2-sinfdaligida bu ham kichkinagina bolacha edi. Otasi bir kun aytdiki, o'g'limni men chempion qilaman dedi-da, siz hali ko'rasiz, men o'g'limni jahon chempioni qilaman dedi. Keyin bo'pti dedim-da, agar jahon chempioni qilmasangiz o'g'lingizni men maktabdan chiqarib yuboraman deb hazil qildim. Yo'q, sport murabbiylar bilan birgalikda o'sha yoshligidan chiniqib katta bo'lganicha, keyin buni akasi bor, Sharifjonov Boburjon, uyam bizning maktabimizning o'quvchisi, hozir mana imtiyozli yuridik institutga o'qishga kirdi. Grant asosida hozir o'qishini davom ettiryapti. Uyam jahon chempioni bo'lgan. Ikkalasini barobar o'berishgan uchun hozir bularni ham maktabda kichik shogirdlari bor. Qo'ljon sport turi bilan shug'ullanaman. Hozirda terma jamoa a'zosiman. Osiyo ochiq kubogida, Osiyo chempionatida, jahon chempionatida Turkiya O'zbekiston chempioni bo'ldim. Xudo xolasa men kelayotgan musobaqada birinchi o'rinni olish niyatim bor. Birinchi o'rinni olaman. Jahon chempionatida yurtimiz bayrog'ini baland ko'tarishga va'da beraman. Bunga hissa qo'shgan ota-onamga katta rahmat avvalambor. Ustozlarimga, trenerim Safiddin Absamatovga katta rahmat. Hammalarning hissalari juda ham katta bu natijaga kelishimga. Maktabimiz direktori Nasibaxon Karimovga ham rahmat. Shunchalik qo'llab-quvvatlashdi. Aslida Nasibaxon bilan uchrashib yaqindan tanishish niyatida edik. Bu yerdagi yutuqlar, yaxshi ishlar sabab ancha qolib ketdik. Bu orqali suhbatdoshimizning ishdagi muvaffaqiyatlari bilan tanishishga erishdik. Lekin ayniqsa ayollarni xonadoniga kirib, oilaviy ahvoli bilan tanishib bilmaguncha u haqda to'liq bilib bo'lmaydi degan o'y bilan Nasibaxonning taklifiga ortiqcha mulozamat qilib o'tirmay, uyiga birga kelaverdik. 6 nafar farzandlarim bor. Bulardan 3-tasi o'g'il, 3-tasi qiz. Hammalari uyli joyli bo'lishgan. Bular hammalari yaxshi voyaga yetishdi. Hammalari tirishqoq. Mana shu qizimiz Nasibaxon ayniqsa ko'proq tirishqoqroq, mehnatsevar qiz bo'lgan. Yoshligidan o'sha kichkinaligidan hamma narsaga qiziquvchan bo'lgan, chevarchilikka ham qiziquvchan bo'lgan, hamshiralikka ham. Lekin o'zining orzusi onajon sizga o'xshab o'qituvchi bo'laman degan. Til adabiyot fakultetini bitirdim, a'lo darajada bitirdi institutni ham. Mani qudalarimning hissalari juda ko'p, juda katta. O'z-o'zidan bo'lmaydi. Institutni 5 yil bitirib, shu bolalarga bosh-qosh bo'lib qarab turganlar shu qudamlar. Ming rahmat. Unda men ishlardim. Unda men maktabda ishlardim. Endi meni vaqtim yetmagan bu bolalarga qaragan, qudamga qaraganlar. Juda ham minnatdorman. Biz juda ham ehilmiz. Mana shuncha yil bo'ldi, 30 yildan o'tdi shu qudamlar bilan qudishlik qilinganimizga-da. Hali biror marta seni menga bo'rib, yo unda yo. Doim qulimiz ko'ksimizda. Xuddi singildamiz biz.
Hozir ota-onalari, ishxonada hamkasblari keliningizni rasa maqtadi-da. Bir ayblarni to'kib solasmisiz? 6 ta qizim bordi, bu 7-chi qizim. 6 ta qizimga bu qizim boshqa qilib saylaganman. Meni maslahat go'yim. Nima bo'lsa, menga jon ko'zlagan qizim. Haqiqatda mana bolalarni o'qib, o'qitib, qarab o'tirdi. O'rpalikdan ketib ishladilar, o'qishga kirib, shu darajaga yetishdilar. O'sha paytda qarang, 4 ta farzand bilan kelini o'qishga kiraman deyishini hamma qaynona ham to'g'ri qabul qilavermaydi-da. Nimaga kerak endi bolalaring o'qisin deydiganlar bor. Siz indamadingizmi? Endi o'qisa o'ziga foydasi bor-da, diplomi bo'lsa o'ziga foydasi bor. Endi kelajakda mana shunchalik darajaga yetishdilar, maktabda obro'si yaxshi, shunchalik tirishqoqligimdan maktab shu darajaga yetkazdilar. Mana oilada mana shunaqa sharoiti yaxshi. Mana 2 ta qiz berdi, kelin oldik. Hammasiga axir-oqibat er-xotin birlikda qilib, mana biz qudalarimizdan bosh bo'lib shularga ko'maklashib o'tirdik. Qarang, maslahat go'yimda deyapsiz-da, kelin ham maslahat go'y bo'lar ekan-da qaynonaga. Ha, meni maslahat go'yim 6 ta qiz berdim, ya'ni bulardan boshqa 1 ta kelin oldim. O'g'li mas qizimdan maslahat qilib hamma. Necha yil bo'ldi shu qizingizni kelin qilganingizga? 31 yil bo'ldi. 31 yil ichida hech o'tdimi baribir achchiq, chuchuk, qaynona, kelin degan masalalar? Hamma joyda qaynona yaxshi bo'lsa, kelin ham yaxshi bo'ladi. Men o'shaqa tasavvur qilamanda, bizda hech qanaqa mana bular bilan biz ikkalamiz xuddi singildakimiz, bir-birimiz sog'inishib ko'rgimiz kelib turadi. Mani qizimni birorta buni aybini topa olmaydi. Bu menga nima qila olgani yo'q. Siz agar aybini topganingizda qaynona qaynamasa deganda siz ham qaynarmidingiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Sekin nima deyman, ham tushuntirib baribir yoshda deyman. Vaqti kelsa buni aybini qaytarib turib o'zim kechirganman. Endi yoshlikda bo'ladi-ku. Unaqa omillar meni xo'jayimlar bizga o'shanaqada bizga nasihat qilyadilar. Masha obayni xudo, masha nima mazurxon qidam qaynonaga rosti hasr xizmat qilganlar deb meni xo'jayimlar tavsiya qilganlar shu qizini olamiz deb. Bular ham o'zi kasal qaynonaga qaraganlar, o'shanchada ishga kelib ketadilar. Shularni qidirib boramiz deb shunaqa deganlar. Biz endi onasini ko'rib qizini oldiydi-yu. Shunga ham xudo qilsin. Shunchada yaxshi yotdi, ko'cha qayda suv. Kelasi, mana o'g'lim uzoqdeyska qatnadi. Shayda axir vaqtgachilik kelib bosh bo'lib o'tiraman. To'ng'icha kelin o'zingizga boshqacha mehr bo'ladi. Men mehr bilan olganman buni. Xuddi kelinni yaxshi ko'radi o'zi deyishadi-yu. Mana o'shunaqa. Endi kichigim ham yaxshi tillo kichigim ham. Endi hammasini o'z o'rni bor-da. Hammasini o'z o'rni bor. Qaynonangiz sizni rosa yaxshi ko'rar ekanlar-da. Ha. Boshqa kelinmi? Boshqa kelin bo'lib chiqqanman qizim deydi. O'shaga tushgandan keyin katta oilaga kelin bo'lganman. 6 ta qaynsingil, 1 ta qaynonimda borlar. Men tushganimda endigina 3 ta qizi turmushga uzatilgan. Keyin qolganlarning hammasini o'sha uzatishda birga qilganman. Endi o'zingiz ko'rdingiz, sodda, samimiy insonlar, oddiy oilaga kelin bo'lganman. Lekin shunaqa bo'lishiga qaramay qaynisha, men nimani qilaman desam, meni qo'llab-quvvatlashgan doim, duo qilishgan. O'sha yoshligimda chevarchilik kasbiga oyim shogirdga berganlar, chiqib chevarchilikni o'rganganman. Keyin o'sha qaysinlarimga, hammalarga ko'ynalini tikib bersam quvonardilar. Hamirlarni qilib, nollarni yopardim. Nollarni yopsam quvonib, 2-2 nonni qo'shnilarga, qarindoshlarga ulashardilar. Mana meni qizim yopgan noni, mana meni qizimni pishirgan oshi deb turib. Men hozirgacha qizim deyli 22 yil bitta xonadonda yashadik. Keyin endi taqdir taqozosi bilan ovsinli bo'ldim. Ovsinli 2 ta farzandli bo'lganlardan keyin alohida bo'lib, bolalarim katta bo'ldi hammasi. Keyin keyin alohida bo'lib chiqib ketdi. Chiqib ketganimda to'g'risi gap yig'laganman. Ertaroq chiqib ketishim mumkinmi? Bolalarim voyaga yetgandan keyin bo'lganmanda hech qachon ichimdan xohlamaganim uchun shu 22 yil birga yashadim. Nimaga xohlamagansiz? Chunki baribir qaynona bor joyda yaxshida eshigingiz ochiq turadi, bolalarimga qarashganlar, bolalarimni o'zlarini bolalardan kechalarda o'lib yotardilar doim. Hamisha yo'l hozir ham kesilib bir pas qap o'tirmaydi. Men ovqat qilsam idishivishga chiqib tushib ketadi. Ashunaqa xarakterlari yaxshi. Samimiylar, hech qachon kelin o'rinda ko'rganmaslar. Doim quchoqlab, o'pib, duo qilib. Endi mana kelin oldingizda. Bildingizmi, qaynona bo'lish qiyinmi, kelin bo'lish qiyinmi? Yo'q, qaynona bo'lish qiyin ekan. Endi qaynonamni endi tushundim-da. Hech qachon kamchilik topib ishimda yoki ayb topgan inson emaslar.
ko'proq charchab qolarmidim bilmadim. Meni eng aybim ertalab uxlab qolgan paytlarim ko'p bo'lardi. Shunday ekan kelolmasdan yig'lab tursam yugurib borib quchoqlab bu yoshlikda bo'lib turadi qizim deb turib olib ketadilar. To'g'ri yo'l ko'rsatishga hayotda bo'lib turadi deb endi er-xotin bir-bir tushunmovchilik endi oilada bo'ladi-yu. O'shanda ham doim men tarafim bo'lardilar. Bunga qiyin deb xo'jayinga qattiq tegib san nima qilmagin deb men tarafim bo'lardilar. O'shaning uchun yaxshi ko'raman, sog'inaman, tez-tez elga bo'shab, ko'rgani borishga harakat qilaman yoki chaqiramiz keling, oyjon deb chaqirib olamiz. Choygina bo'ldi kelin olganimga. O'zim yoshligimni ko'rib o'tiraman o'tirgan joyimda. Bu ham uxlab qolsa, oyjon kechiring deb turadi. Shunday ham aytaman, xuddi o'zim yoshligim o'zimga qaytib kelibdi, bekorga aytishmagan ekan, bu qaytar dunyo. Baribir yaxshiliging ham yomonliging ham bir kun qaytadi deyishadi-ku. Shu gap to'g'ri ekan. Ota-onasi borlar qarimaydi deyishadi. Qaynonali kelin, qarqara kelin, qaynonasiz kelin, masxara kelin degan naql ham bot-bot yodga olinadi. Nasibaxon esa bu tomondan ham rizqli, nasibali degandek xudo buyurgan. Qudalar bir-biriga mos, bir-biriga xos bo'lishida o'rtadagi farosatli yoshlarning hissasi alohida bo'ladi. To'rtta farzandli bo'lganingizdan keyin o'qishga kirishga ahd qildilar. Upat 3 dedi, to'rinchi kichkina edi, chaqaloq edi. Aytdim, endi qiynalib qolasan desam. Aytaman, otam o'qituvchi bo'lganlar dedomizda. Qaynonamiz o'qituvchi, ziyoli oila. Otamiz otalari ham o'qituvchi bo'lganlar, harbiy ta'limdan dars bergan harbiy inson bo'lganlar. Shular maslahat berishdi. Bunda bor iqtidor. Bo'lmasa to'sqinlik qilma. Biz yordam beramiz deb. Shular duolari tekkan ekan mana bo'lib ketdi. Ko'proq duo oldi. Ko'pchilikdan duo oldi. Ko'pchilik maqtardi, qo'ni qo'shni, qarindoshi yo'q. Kimga bo'lsa yordam qilib ketaverardi, qo'ldan kelgancha. Mana shu medik bo'lib yurgan paytda ham o'zbekchilik qo'ni qo'shni birinchi medik oldiga chiqadi yugurib. Hamshiralarga ham qo'llardan keladi-da. Hamshiralarga ham qo'ldan kelgan. İşte cemaatte faal bulup kaynata kaynana hizmetini kılışka vakt taptılar mı? Ya ki ula kilerin hizmetini ya kılıştı mı? Ya vakt taptı. Ugayem. Şimdi bazı payette o şey ayol kişinin şu keç gelişi buladı. Şu payetle de sal kıyınçilik buldu. Ya çünüp bir de yordam kılıp. Şimdi asosan uyumuzda, kattalarımızda. Şarafatları bilen, şuradan yordamları bilen, şuradan doğaları bilen buldu hemen. Şimdi mani uzun hayda uçma, safarda kurt bulamam. Uzun hareket çen, tırış kok. Şunun için benim için bana şunçeli derecede işler yürüptü. Mange şuna katılmış ortağı bir gün ki, akıllı yakışlıyı bulsun. Mange devleti ameli kirakmaz. Akıllı yakışlıyı senin için etki o insan bulsun derdim. Allah mange şuna insanı birdi. Ki oğlu iki kız farzant bir son, şunu yakışık kurma, tuttu farzantı derdim. Şu nimet yani bir diğer hakkıyla. Çin edga o ilege, mihirli o ilege kilim bulay derdim. Buldum şu o ilege kilim. Hayat bir tekis emas, bir unday, bir bunday. Oyunun 15 qorong'u bo'lsa 15 yorug'. Bu sinovli bir kam dunyoning kutilmagan zarbalari ham borki, bu hayotda yashash ham bir ilm deb yuborasan. Qolaversa, o'tgan yilgi butun dunyoga kelgan sinov bizni ham chetlab o'tmadi. Yaqinda mana 50 yosh qarshiladim umrimni. Ba'zan o'tirib sarhisob qilaman. Yoshligim esimga tushadi, yoshligimda qilgan mehnatlarim, farzandlarim yosh ketma-ket tug'ilgan hammasi shu qaynonamlar yordam berganlar, qarashga, boqishga, boshqa qilishga. Nima desam, mehnat, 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 mehnat. Endi yaqinda ozgina kasal bo'lib qoldim. Shunda ko'zimga hamma narsa qorong'i bo'lib ko'rindi-da. Xudoga shukr, men hayotga qaytdim. Xudo, bolalarimga men hali kerakman. Hali bolalarim yo'lini yaxshi topgan yo'q. Meni o'ldirma deb Xudodan so'radim. Yo'q, behisob shukr, mana yaxshi bo'lib hayotga qaytdim. Kasal bo'lib qolaman deb o'ylamasdim. Hech qachon. Keyin
yomon narsani ham kam o'ylayman. Tabiatan shunaqaman. Men faqat yaxshi narsani o'ylab, yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi. U birdaniga bo'lib qoldi. Men o'zi boshqa kasallik bilan tekshiruvga boruvdim, boshqa kasallik chiqib qoldi. O'zgina stressga tushdim. Birinchi o'rinda bolalaringiz ko'zingizga ko'rinar ekanda. Men o'yladim, men katta o'g'lim yo'lini topdi, o'ylatib qo'ysam dedim, orqasidan qizim turmushga bergan maqda qolsa u baxtli, uni uchta farzandi bor. Katta qizim ham turmushga bergan, u ham baxtli yashab yuribdi-yu. Kenja o'g'lim hali bir ishini topmadi, o'qishlarini hali bitirgani yo'q deb, shu kenja bolangiz ko'zingizga ko'rinarka. Shu Behzodjon o'g'lim, yo'q, yaxshi. Lekin farzandlarimdan rosa xursand bo'ldim. Menga qaradi shular. Injiqliklarimni ko'tardi. Shu ikkita o'g'il bola kerak bo'lsa, ovqatlarimni qilib, nech mahal bo'lsa, nima yeysiz deb ko'chadan olib kelib, yeng, onajon, yeng deb oyoqlarimni bosib, menga juda chiroyli qaradi. Rosa minnatdorman bolalarimga. Turmush o'rtog'im shegida bo'lganlarda ular qaradilar. Oldinlari to'g'risini aytsam, ishni birinchi o'ringa qo'yardim. Chunki yaxshi ko'raman ishimni. Kasal bo'lganingizdan keyin? Kasal bo'lgandan keyin oila birinchi o'rinda ekanda, ki oila bola-chaqa baribir hali uydagilar ko'rkelarga qarindosh urug' yo'q. Hali nima desa bo'ladi, oila baribir qo'rg'on ekan. Unga havas qildik. Xonadoniga kelib, oilasi bilan tanishgach, hurmatimiz ikki hissa oshgani rost. Turmush o'rtog'i, farzandlardagi kamsuqumlik, tarbiyaning oliy ko'rinishi bo'lmish odob-axloq. Bu yerda Jamuljam ekanini sezdik. Ayolning hurmati ishi orqali bir pog'ona oshsa, oilasi bilan 10 hissa ko'tarilishiga yana bir bor amin bo'ldik. Bu ikki pallani baravar teng olib borish esa ancha mashaqqat va mas'uliyat talab etishini aytmasa ham bo'ladi. Bunga erishganlar esa qalbda g'urur va iftixor tuyib, har bir kunidan halovat topishadi. Aslida hayot shunisi bilan qiziq.